kasalxonaning jonlantirish bo'limiga yarim tunda ajnabiy kampirni olib kelishdi. U og'ir ahvolda edi. Nuqul xarsillar rangi dokadek oqarib ketgan, og'riqqa bardosh yetmayotganidan bo'lsa kerak, tinimsiz ingirardi. Hamma yog'im chilp-chilp ul. Kiyimimni almashtirib ber, hoy qiz, deya yolvorardi yotgan yerida, tepasida hech so'zga tushunmay tosh qotib qolgan farrosh qizga. Nega qarab turibsan? Kiyimimni almashtirsang-chi, jon qizim. Nima qilaman endi? Kim meni dardimni oladi? Xayriyat, hamshira Munojotxon dori tayyorlayotgan ekan. Tayyor dorilarni olib chiqib qoldi. Nimaga qarab turibsan, Nozima? Shosha pisha kelib bemor kampirning tepasiga engashdi Munojotxon. Ha, xolajon, nima bo'ldi? Kiyimimni almashtirib qo'y desam, miq etmayapti anavi qiz. Farroshning ustidan shikoyat qilgan bo'ldi kampir. Qotganicha turibdi, iltimos, boshqa kiyim beringlar. Xo'p bo'ladi. Munojotxon tezda boshini ko'tarib, hanuz bir chetda yer chizib turgan Nozimaga yuzlandi. Nozima, senga nima bo'ldi? Nega bemorga yordam bermayapsan? Nima deyotganini tushunmasam, yordam beramanmi? Norozilanib lab burdi Nozima. Hamma yog'i sasib yotibdi, qarang. Axir men bularning isqirtini tozalash uchun kelmaganman-ku ishga. Iya, nega kelding bo'lmasa? Bor, qaytib ketaver unda uyinga. Sizdan so'rab ketmayman, jerkib berdi uni Nozima. Tilini tushunmasam nima qilay? Imlayapti-ku axir. Tushunmaganingmi shu? Shunda ham fahming yetmadimi? Bo'l, kiyimini almashtir. Zaril kepdimi? Ja kerak bo'lsa o'zingiz tozalang. Men jirkanaman. Bir hafta ko'nglim aynib yursinmi keyin? Ahmog'i yo'q. Kap-katta xotin o'zini o'zi eplay olmaydimi? Menda nima gunoh? Men kasal qilibmanmi? Munojotxon tushundi. Farroshga shu topda bir so'zni o'qtirib bo'lmaydi. Gapirib hech kim baraka topmaydi. Shunday tosh yurak, uquvsiz, shafqatsiz dunyoqarash tor odamiylikka yotlar bilan birga ishlayotganiga ming nadomatlar chekdi-yu, o'zi bemor onaxonning kiyimlarini almashtirdi. Ukol qildi, dori berdi, qon bosimini o'lchadi. Xullas, neki ko'mak zarur bo'lsa, vrach tayinlaganidek qoyillatdi. Kampir dorilar ta'sir qildimi, uxlab qoldi. Munojotxon esa sekin yo'lakka chiqdi. Nozima endi yo'lakning narigi boshida turar, kim bilandir telefon orqali laqqillashardi. Bir xayoli borib, yumdalab tashlagisi keldi, ammo darrov o'zini qo'lga oldi. Behuda asabini buzishdan tiyilib, norozi bosh chayqash bilan cheklana qoldi. Munojotxon boshqa palatalardagi bemorlardan xabar olib, muolajalarni vaqtincha bo'lsa-da tamomlab bo'lgach, vrachlar xonasiga qadam qo'ygandi. Yana ajnabiy kampirning dardli va hazin hayqirig'i bo'limni tutdi. "Hoy qizlarim!" deya nola chekardi kampir. "Ovqat beringlar, ochdan o'lib qolaman. Bir tishlam bo'lsa ham non beringlar." Bari bir sanitarka yordam qo'lini cho'zmasligiga ko'zi yetib, Munojotxon kampir yotgan palataga chopdi. "Ha, xola," dedi onaxonning peshonasiga kaftini bosib. "Qorningiz ochdimi?" Bemor arang bosh qimirlatib g'oldiradi. 3 kundan beri tus totganim yo'q," dedi u yig'lab. "Jon qizim, bir burda bo'lsa ham non bering." "Xo'p bo'ladi, hozir olib kelaman." Munojotxon oshxonaga zippilladi. Hashpash deguncha qo'lida qaynoq masta va non bilan kirib keldi. Bemor kampir kosani qo'liga oldi-yu, ko'z yoshlari tomog'igacha sirg'alib tushdi. Qo'llari titray-titray mastavadan bir necha qoshiq tanovul qildi. Keyin esa Munojotxonga javdiradi. "Ha, xola, yoqmadimi?" so'radi Munojotxon kampirga achinish aralash tikilib. "Mastava yaxshimas ekanmi?" Bemor unga javoban norozi bosh chayqadi. "Juda mazali ekan. Unda nega yig'layapsiz?" "Mana shu ovqatni ko'rib, bolalarim esimga tushib ketdi." "Voy, nechta bolalaringiz, ko'pmi?" "3 o'g'lim bor. Kattasi 40 da, kenjam bu yil 25 ga to'ladi." Kampir orasirada non kavshab, mastabadan tatib xila dadillanib qolgandi. Bir qo'li bilan Munojotxonning yuzlarini silab qo'yib, davom etdi. "Ular mendan xabar olishmaydi.
3 kun uyimda qolib ketdim. Yaxshiyam yon qo'shnimiz Zarifaxon bor ekan. O'sha baraka topkur yotganimda kirib qolib, darrov doktor chaqirtirdi. Bolalaringizchi, hech kim ularga xabar bermadimi? Xabar berganda nima o'zgarardi? Kelishmaydi. Bashart xabar topishgan bo'lsa, kelib qolishsa ham ajabmas. Ammo betiga qaramayman hech qaysisining. Nega xola axir? Bari bir qaramayman. Qurib ketishmasin, shu kungacha onasi yo'qday bo'ldimi? Bundan keyin ham shundayligicha qoladi. Munojotxon kampirning so'nggi so'zlari bag'rini ezib, istamaygina o'rnidan qo'zg'aldi va tashqariga yo'l oldi. Ha, ona ekanda. Bir hafta o'tdimi yo'qmi? Uch o'g'il oldinma ketin kampirni ko'rish uchun bo'limga kirib keldi. Uchchalasi ham basavlat, norg'ul yigitlar ekan. Kampir bir pas yuzini ters burib turdi-yu, ammo chiday olmadi. Dod deb yig'lagancha o'g'illarini bir-bir quchib, yelkalariga bosh qo'yib, o'ksinib-o'ksinib yig'ladi. Keyin esa ko'z yoshlarini yengiga arta-arta atrofdagi boshqa bemorlar va hamshira vrachlarga farzandlarini o'zicha ko'z-ko'z qilgan bo'ldi. Onaxonning lablari kular, ko'zlari esa yum-yum yig'lardi. Munojotxon bu manzarani bir chetdan turib tomosha qilardi-yu, o'pkasi to'lib-to'lib kelar, bemor kampirga juda-juda havas qilardi. Xudoyim, o'ylardi intikib. Mayli, meni ham qariganimda farzandlarim shu kampirning bolalariga o'xshab tashlab keta qolsin. Chidardim, bardosh qilardim. Asosiysi, tirnoqqa zor bo'lmasam bo'ldi. 10 yildan beri qiynalib ketdim-ku. Roziman. Bolalarim yuzimga tarsaki tushursa ham, olib borib suvga cho'ktirib yuborsa ham roziman. Faqat ularni erkalab, suyib ulg'aytirsam, mehrimni bersam bas. Savob ish, chin ko'ngildan tilagan tilaklari oradan bir necha yil o'tib, Munojotxonga rostakamiga yuz ko'rsatdi. U qo'chqordek egizak o'g'illarni dunyoga keltirdi. Biroq bir-biridan shirin egizaklarga qarab turib, qachonlardir Xudodan tilagan bemani tilaklari uchun qayta-qayta tavba qilar, xayolan bo'lsa-da, Allohim, men gumroh bandangni kechir. O'shanda bemor kampirga azbaroyi havasim kelganidan, bolalarim meni ham tashlab keta qolsin roziman deya nola qilgandim. Jon Xudojon, o'tinib so'rayman, yolvoraman. Meni bolalarimdan hech qachon judo qilmagin deya dard chekardi.